Bitta narsani hech o'ylab ko'rganmisizlar? Bizani hayotimizda nimadir narsalar, ishlar yomon bo'lgani uchun noliymizmi yoki nolib yashaymizmi? Yoki buni teskarisi. Ya'ni nolib yashayotganimiz uchun hayotimiz yomon bo'lyaptimi? Ya'ni hayotimizda nimadir yoqimsiz, bizga yoqmaydigan narsalar sodir bo'lyaptimi? Men bu narsalarni ancha o'yladim, ko'p odamlar bilan maslahat qildim, juda ko'p odamlarni kuzatdim, o'rgandim va shu xulosaga keldimki, haqiqatda teskarisi bo'ladi. Ko'pchilikni hayoti har doim noshukur bo'lgani uchun, atrofida yaxshi narsalarni ko'ra olmagani, yaxshilik bilan hamnafas bo'la olmagani uchun hayotida yaxshi narsalar kam bo'lishi va bo'layotgan yaxshi ishlar ham yomon bo'lib ko'rinishiga sababchi bo'lib qolar ekan. Bugungi videoda 28 yoshga kirgunimcha o'zimni hayotimda belgilab olingan qoidalar, asoslar va amal qilib yashayotgan prinsiplarim haqida aytib bermoqchiman va o'ylaymanki, men tengi yoki mendan kichikroq yoshdagi insonlar uchun ancha foydali bo'ladi. Chunki xohlagan bo'lardim menga 5 yil oldin shu qoidalardan, shu prinsiplardan bir nechtasini kimdir menga tushuntirib, miyamga quyib qo'ygan edi. Bugungi o'ylayotgan, harakat qilayotgan asoslarim umuman boshqacha bo'lib ketgan bo'lardi. Videoni boshidan aytib qo'ymoqchiman, bu aytiladigan hozirgi 20 ta qoida hech qayerdan yozib olinmagan yoki AI dan va shunga o'xshash manbalardan ko'chirib olinmagan. Bularni to'g'ri qaysi birlarini qayerdadir o'qiganman, kimdirdan eshitganman, kimdir bilan gaplashganimda bu narsani tushunganman yoki o'zim tushunib yetganman. Bu qoidalarni o'tirib yozayotganimda faqatgina miyamdagi ma'lumotlarni olib chiqdim va shu narsalarni siz bilan yetkazmoqchiman va yana bitta asosiy nuqta shuki, bu 100% to'g'ri asoslar degani emas. Bu mana bugungi kundagi fikrlarim, balki yana 2 yildan keyin yoki 1 yildan keyin, 5 yildan keyin bunga umuman teskari fikr ham yetishi mumkin, lekin bugungi kundagi meni haqiqatim, tushunib yetgan asoslarim aynan shu 20 ta qoidadan iborat bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ring va video so'ngida bitta fikr almashamiz. Qanchalik bu fikrlarga siz qo'shilasiz yoki yo'q. Bu 20 ta qoidani 2 qismga bo'lib gaplashamiz. Birinchi 10 talik bu shaxsiy hayotga aloqador, ikkinchi 10 talik karyeramizga aloqador bo'ladi. Demak, birinchisi, odam hayoti yomonligi uchun nolib yashamaydi, u nolib yashagani uchun hayoti yomon. Bu bo'yicha ko'p videolar ko'rdim, ko'p odamlar bilan gaplashdim. Yaqinda ham shu $1 million, bir necha 10 million dollarlik kapitalga ega bo'lgan bitta sostav bilan chet elda bo'ldik. 7 kundan oshiqroq birgalikda vaqt o'tkazdik va o'sha joyda ham ahamiyat beryapman. Hech qaysiligi biron marta nolishmadi. Hech kim og'zidan voy u unaqa edi, menga sharoit bo'lmadi yoki unaqa edi, bunaqa edi, men bu edi, bu edi degan narsani aytmayapti. Hamma pozitiv gaplashyapti. Hamma har doim yaxshi narsalar haqida, hamma har doim har qanaqa imkoniyatlar haqida va har doim xursandchilikda, yuzligida kulgi bilan umuman o'sha muloqot qilishyapti va gaplashyapti. Va xuddi shuni teskarisi, men ko'p endi o'zim dars berish bilan shug'ullanganim uchun e'tibor berishingizni xohlagan bo'lardim. Bugungi kungacha mingga yaqin tadbirkorlar mutaxassisligi shaxsiy brendni rivojlantirish bo'yicha dars berganman va ularni ko'pi bilan o'zim ham gaplashaman, birga bir suhbatlar qilaman, alohida uchrashuvlar bo'ladi, offlayn darslar, onlayn darslar deganlar bilan uchrashamiz etagidagi. Va kimdir bilan gaplashaman, u o'zidagi o'sha imkoniyatlar haqida, nimalar qilishi va nima o'xshayotganligi haqida menga aytib beradigan bo'lsa, yana bir xil toifadagi odam bo'ladi. Qanchalik qiynalib ketgani, nima muammolar bo'layotgani, nega unda o'xshamayotgani va hayotini qanchalik qiyinligini aytib meni qo'pol qilayotganda rahmimni keltirishga o'zi bilmagan holatda harakat qiladi. Va buni natijasida nima bo'ladi? Miya bu narsaga ishonadi. Qachonki biz imkoniyatlarimiz, muvaffaqiyatimiz va yaxshi narsalar haqida gaplashganimizda miya o'zini shunaqa nastroyga qiladi va hayotida ko'proq yaxshilik narsalarni ko'rishiga va o'zini muvaffaqiyatli his qilishiga va hamma ishlari oldinga ketayotganiga ishontirishga yo'naltiriladi. Va xuddi shuni teskarisi, qachonki bizni jabrdiyda pozitsiyasida bo'ladigan bo'lsak, qanchalik qiynalayotganimizni kimdirga isbotlashga, kimdir bizga rahmi kelishi uchun harakat qiladigan bo'lsa va bu xuddi shunaqa ishlashni boshlaydi. O'xshayotgan narsamiz ham o'xshamasdan orqaga ketishiga. Umuman bizni qanchalik bechoraligimizni qo'pol qilayotganda butun dunyoga isbotlashga yo'naltiriladigan harakat bo'lib qoladi. O'shaning uchun birinchi o'zim uchun qoidam nimadaki, har doim optimist bo'l, iloji boricha yomonlikni ko'rma va yomon narsa haqida gapirma. Chunki fokus qayerda bo'lsa,
o'sha narsa kattalashadi. Ikkinchi qoida bu ota-onaga yaqinligi qilingan yaxshilik, berilgan pul har doim daromadni oshishiga ta'sir qiladi. Bu narsani men o'zim juda ko'p guvohi bo'ldim va juda ham katta ustozlarni bergan tavsiyaligini eshitdim va bunga amal qilishni boshladim. Ya'ni bir aziz joyda bitta suhbat bo'lgan va u suhbatda juda ham katta muvaffaqiyatli odamlar yig'ilgan bo'lgan. O'sha suhbatda kelgan savol aylangan. Mana shu muvaffaqiyat siri nimada? Ya'ni ko'proq pul topish uchun nima qilish kerak? Degan katta savol bo'lgan va hamma o'zini fikrini aytgan. Va o'sha joydagi ustoz shunaqa javob berganlarki, hech kim bu javobni kutmagan bo'lgan. Bu javob shunaqa bo'lganki, muvaffaqiyatning siri silay rahmga yaxshilik qilish, ularni xursand qilish va ularga qo'ldan kelgancha yordam berish degan javob bo'lgan va xuddi shunaqa qilganingda o'zing xohlagan, o'zing xohlamagan joylardan imkoniyatlar eshigi ochilishini, qanaqa qilib baraka yog'ilib ketayotganini, ishlaring qanaqa qilib oldinga yurib ketayotganini o'zing bilmay qolasan degan narsani tushuntirishgan edi. Va yana bir treningga borganimda yoshlari ancha katta bo'lgan odam bu narsani tushuntirib berganlar. Endi ismlari bilan aytmayotganim sababi ertaga ixtilof bo'lmasligi uchun bitta aytib bergan edilarki, ota-ona hech qachon farzandidan pul so'rashga xijolat bo'lmasligi kerak. Shu darajada u jarayonni yengil oson qilib qo'yish kerakki, tortinib, xijolat bo'lib, og'rinib, o'sha pulni hozir so'rasam o'g'lim qiynalib qoladi yoki boshqa bo'ladi degan ma'nodagi hissiyot hech ham ichlaridan o'tmasligini tashkillashtirib qo'yish mana shu odamni qanchalik ko'p pul topishiga to'g'ridan to'g'ri bog'liq degan narsani tushuntirib bergan edilar va xuddi shu narsaga men necha yildan beri amal qilib kelayotgan bo'lsam, hech ham men bu narsani yomon tomonini ko'rmadim va faqat daromadimda o'sish bo'layotganini kuzatib kelishga harakat qilaman. Adam etmaslaridan uydagi o'sha svetlarni yoki o'sha kommunalkalarni pulini to'lab qo'yishga harakat qilaman. Qanaqadir kattaroq pul tushadigan bo'lsa, sirazi bor o'sha yordam berishga harakat qilaman yoki odamlarni, oyimlarni o'sha chet elga chiqarib yuborishga ozgina dam olib kelinglar, boshqa qilib kelinglar va ular meni topayotgan pulimdan xursand bo'lib foydalanishligi meni daromadim bir necha barobar ko'proq oshib ketishiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qilayotganini real hayotimda ko'rib kelyapman va bu narsani oltin qoidalarim asosiga qo'shib qo'yganman. Uchinchisi, pul hech qachon tejab ko'paytirilmaydi. Pul har doim uni xursand bo'lib ishlatib foydalanganimizda ko'payadi. Oldin mana shu narsaga men ham ko'p amal qilishga harakat qilardim. Pulni ekonom qilishga, kofe ichkim kelayotgan bo'lsa, o'sha kofeni ichmasligiga yoki yana qanaqadir joylardan o'zimni qisishga, xullas pul topilgandan keyin u narsani ekonom qilib ko'paytiraman degan meni hayolimda qoida bo'lardi va xuddi shunaqa ekonom qilib yuradigan odamlarni kuzatishni boshladim. Qani ularning hayotida pul ko'payyaptimi? Qani ular o'sha ekonom qilish asosida ekonom qilayotgani uchun boyiyaptimi yoki yo'qmi degan narsani kuzatishni boshladim va men tanigan ekonom qilib pulini ishlatadigan odamlarning birontasini ko'rmadimki, ular boyib ketganini, ularda moliyaviy erkinlik juda ham yuqori darajaga chiqqanini ko'rganman va xuddi shuni teskarisi atrofimda kasb taqozosi tufayli million dollarlik, kerak bo'lsa 100 million dollarlik kapitalli meni mijozlarim bor, do'stlarim bor, tanishlarim, yaqinlarim bor va o'sha odamlarni pul sarflashlarini ko'ryapman va ulardagi tafovut solishtiryapman. Nima bu yoqda farqlanyapti? Ular pulini xursand bo'lib ishlatyapti. Ular ekonom qilmayapti. O'ziga juda ham yaxshi narsalarni ko'ryapti. Kofeni ikki xili bor. Bittasi 25 ming, bittasi 35 ming. Yaxshisini ichyapti. Aytaylik, oddiy misollarni aytyapman. Taksini ikki xili bor. Aytaylik, o'sha start tarifidagi taksi bor yoki o'sha biznes tarifidagi taksi bor. O'sha odam o'ziga yaxshisini ko'ryapti. O'sha pulini ekonom qilmayapti. Bu sarflab yuborish, kerak emas joyga ishlatib yuborish, hamma narsaga sarflab yuborish emas, lekin o'zini siqmaslik, o'zidan pulni ayamaslik. Imkoniyat bormi? Pul yetyaptimi? O'zi uchun yaxshi narsalarni bazarat qilishni boshlayotganini men guvohi bo'ldim va xuddi shu narsalarni ishlatishni va o'zimni o'sha qoidalarim asosiga qo'shishga qaror qildim. To'rtinchisi, mana shu bilan birgalikda chambarchas bog'liq. Hayotda hech kim o'zimchalik muhim emas. Qachonki o'zimni qadrlashni boshlaganimda, atrofdagilar ham qadrlashni boshlashadi. Ya'ni juda ko'p odamlarni men o'zim guvohi ham bo'lganman, o'zim ham bu narsani sezganman. Qachonki biza menga bo'veradi, menga endi bo'veradi, bizaga shunisi ham bo'veradi degan gapni ishlatadigan bo'lsak va biza o'zimiz uchun bo'veradi degan narsani oladigan bo'lsak, hozir aytganimdek, taksini biznes emas,
Etilu start tarafidagi Etilu soatni original emas kopiyasi, yana telefonni yana bir narsasi emas, buni aylanma yo'li bilan kelgan qanaqadir arzonroq versiyasi, yana nimadirlarni o'sha xullas kopiyasi bo'lishi mumkin, boshqasi bo'lishi mumkin va bo'rada degan pozitsiyaga o'tirib qoladigan bo'lsak, bizani hayotimizda hech qachon yaxshisi kelmaydi. Va eng asosiy tomoni nimadaki, bizni bo'rada deganimiz sari bizani atrofimizdagi odamlar ham xuddi shunaqa munosabatda bo'lishni boshlashadi. Bunga bo'radi, bunga arzonrog'i ham, bunga tuftarog'i ham, bunga o'sha eng oxirgi sorti ham bo'radi. Bitta qanaqadir partiya bo'ladigan bo'lsa, yaxshi o'rtacha yomoni bo'ladigan bo'lsa, yaxshisi bilan o'rtachasini birinchi tarqatib, eng oxirgi sortini o'zi sizga berishni boshlashadi va bu narsani o'zgartirishni eng birinchi o'rindagi yo'li, albatta bu meni o'zimni sinovimdan o'tgan, o'zimni hayotimda ishlatayotgan narsa, bo'radiga men ko'nmayman. O'sha taomni yaxshisini yeyman, texnikalarni yaxshisini sotib olaman, originalini sotib olishga pulim yetmasa olmayman. O'sha pulim yetguncha sabr qilaman. O'sha imkoniyatim bo'lganidan keyin originalini sotib olaman yoki o'sha kimgadir o'zimni bechara qilib ko'rsatmayman va hech qachon bizga bo'radi degan gapni ishlatmaslikka harakat qilaman va bu o'zini to'g'ridan to'g'ri menga yoqimli effektini berishni boshlagan. 5-inchisi, pulni istalgan vaqtda topish mumkin. Lekin yo'qotilgan hurmatni hech qachon topib bo'lmaydi. Biz har kuni ishlaymiz, har kuni pul topamiz va boshqa qilamiz va meni hayotimda juda ham ko'p tajribalar bo'lganki, har xil yo'llardan pul topish imkoniyati paydo bo'lgan. Bunga o'sha Etilu qo'pol qilib, oddiy, eng tushunarli qilib aytganda, 100 so'm topishim mumkin. Shu 100 so'mni harom yo'l bilan topish takliflari menga juda ko'p kelgan. Endi bizda auditoriya bo'lgani uchun qilishimiz mumkin va imkoniyatlarimiz ko'p. Odamlarning o'ziga yarasha bizda nisbatan ishonchi bo'lgani uchun o'sha har xil seto'y marketing kompaniyalar o'sha noto'g'ri yo'l bilan ishlaydigan yoki o'sha moliyaviy sxemalarda ishlaydigan va yana shunga o'xshagan odamlarni aldash bilan mashg'ul bo'lgan odamlar o'sha biz bilan ishlab turib o'sha narsani foydalanishga harakat qilishgan va bizga juda katta pullarni taklif qilishgan. Shu jarayonda men o'sha pullarni olmaslikka qaror qilganim, o'sha sekinroq bo'lsa ham mayli, boshqa bo'lsa ham o'sha toza yo'ldan pulimizni topishga kirishaveraylik. Mayli tez bo'lmasin, mayli sekin bo'lsin. Glavnisi bizani o'sha hurmatimiz yo'qolmasin, odamlarning ishonchi yo'qolmasin degan narsaga amal qilganim meni bugungi kundagi eng katta foydamga ishlagan. Hali-haligacha o'sha bozorda bizga aktual bo'lib qolayotganimizga, odamlar hozir bizga o'sha paytda taklif qilinayotgan pullardan ancha ko'proq pullarni taklif qilishga rozi bo'lishayotgani va o'sha pullarni toza yo'l bilan bizni topishimiz mumkin bo'layotganini men guvohi bo'lib ko'ryapman. O'shaning uchun o'zimni hayotimda qoida qilib olganmanki, pul uchun hamma narsani qilishga rozi bo'lish kerak emas. Pul baribir topiladi. O'sha narsa bizani topishimiz kerak bo'lsa, o'sha pul bizani rizqimizga qo'shilgan bo'lsa, har qanaqa yo'l bilan bo'lsin topiladi. Eng asosiysi o'sha pulni toza yo'l bilan odamlarga foydali bo'lib turib topish, har qanaqa yo'l bilan emas. Pul eng muhim degani emas. 6-inchisi, bu baxt holati emas. Bu tanlov. Uni har kuni his qilsa bo'ladi. Ko'pchiligimizdagi asosiy muammolardan va o'sha meni o'zimdagi ham oldingi bo'lgan muammolardan bittasi shu bo'lganki, baxtli bo'lishim uchun menga nimadir kerak degan kutuv bilan yashash. Bu meni qanaqadir telefonim bo'lsa, men baxtli bo'laman, meni Etilu BMW mashinam bo'lsa, men o'zimni baxtli his qilaman yoki uchastkam bo'lsa, hovlim bo'lsa, katta hovlim bo'lsa, men o'zimni baxtli his qilaman yoki chet elga chiqsam, men o'zimni baxtli his qilaman degan narsalarda kimgadir, ya'ni nimalargadir o'sha men o'zim baxtli bo'lishimni bog'lab qo'yish. Men hayotimda erishdim. Yaxshi telefonga ham, chiroyli oilaga ham, qimmat mashinaga ham, nechtadir o'sha davlatga sayohatlarga ham, Yevropasi ham qolmadi, boshqasi ham qolmadi, bir necha martalab, kerak bo'lsa 2 oyda 3 martalab chiqib kelgan holatim bo'ldi va tushundimki, baxt u belgilangan qaysidir instrumentlarda emas. Baxt qaysidir olib qo'yilgan yetishib bo'ladigan maqsadlarga bog'lanadigan narsa emas. Men eng qimmat o'sha hayotim davomidagi mashinani sotib olganimda ham o'shadan olayotgan emotsiyam 1-2 haftaga maksimum cho'zilgan. Undan keyin o'sha oddiy hol deb bo'lib qolgan. Chet elga chiqqanimda ham birinchi kunda xursand bo'lganman, o'sha 7-8-kunda naborot uyga qaytsam, o'sha yerda o'zim ham xursandroq bo'lardim degan narsani tushunganman. Ya'ni uyimni sog'inganman. Men yaqinda hovliga ko'chdim, katta 4 soatlik hovli, lekin bo'tgan o'sha ko'nikib bo'ldim. Endi bu menga o'sha oldingidagi drive xuddi qurayotgan bu uyni o'sha remont qilayotgan paytimdagi emotsiyani bermayapti va
Bu asos shundaki, bizni baxtli bo'lishimiz uchun nimadir narsaga nimadir bog'lab qo'yib, o'shanga erishganimdagina baxtli bo'laman, xursand bo'laman degan narsaga bog'lanib qolmasligimizni, bugungi yashayotgan hayotimizdan har doim yaxshi narsalarni, yaxshilikni, oddiygina o'sha bitta ichilayotgan kofeni o'zidan ham odam xursand bo'lishi mumkin bo'lgan, havodagi o'sha shom vaqtidagi quyosh botishidagi rangli ko'rishi o'zidan ham xursand bo'ladigan, bolani birinchi kulishini ko'rishi o'zi bilan, yig'lashini eshitishi o'zi bilan ham xursand bo'la oladigan narsani odam o'zi tashkillashtiradigan bo'lsa, u har doim xursandchilikda, yaxshi kayfiyatda yurishini o'zim uchun bitta asosiy qoidalardan bittasi sifatida aylantirib oldim. Va 7-si ham xuddi shu bilan birgalikda bog'liq. Bu optimistik fikrlash muvaffaqiyatni asosi hisoblanadi. Bu birinchi qoidada aytib berganimdek, negativ narsalarni o'ylab yurganimizda, negativ narsalar bilan xayolimiz o'shan bilan band bo'lganda, har doim nolaganimizda biz yaxshilikni ko'ra olmaymiz. Qachonki biz xursand bo'lganimizda, qachonki optimist sifatida har joydan yaxshilikni ko'ra olishni boshlaganimizda, bizning atrofimizda xuddi shunaqa yaxshi odamlar, yaxshi voqealar, yaxshi ishlar paydo bo'lishni boshlaydi va bu bizani hayot sifatimizni kundan kunga yaxshilab borishga yordam beradi va eng asosiy jihati nimadaki, nafaqat bizni o'zimiz, ya'ni men o'zim optimist bo'lishim, balki pessimist, negativ odamlardan uzoq bo'lishim, har doim noliydigan, har doim yomon narsani ko'radigan odamlarni eshitmasligim, ulardan qochishim ham meni bu optimistik qoidalarimdan biri hisoblanadi. Kimdir oldimda nolayaptimi, oldida o'tira olmayman. Bu o'sha odat bo'lib qo'ygan. Kimdir qanchalik hayot qiyinligidan jalba qilyaptimi, bo'ldi, men u odamni eshita olmayman. U narsa meni ezadi va meni miyamga u narsa kirib qolgandan keyin hazm qila olmay necha kunlar davomida o'sha narsani men o'ylab yurishimga olib kelib qo'yadigan holat bo'ladi. Shuning uchun har doim yaxshi narsalar bilan band bo'lishni xohlayman. 8-si vaqtdan ko'ra qimmatroq resursim bu energiya. Ko'p guvohi bo'ldim. Vaqtim ko'p o'tiribman, lekin ishimda unum yo'q. Vaqtim ko'p, syomkaga boryapman, syomkam o'xshamayapti. Vaqtim ko'p, yana nimadir bilan bandman, hech qanaqa unum yo'q, baraka yo'q. Keyin o'sha narsani tushunib harakat qilishni boshladim. Energiyamni oshirish uchun nima qilishim kerak? Yaxshi uxlashim, o'zimni yaxshi his qilishim, bundan oldingi o'sha aytilgan qoidalarga amal qilishim, o'zimni xursand qiladigan ishlar bilan band bo'lishim meni energiyamni oshirishga xizmat qilyapti va meni energiyam ko'p bo'lganida juda qisqa vaqt ichida ham ko'p ish qilib yuborishga imkoniyatim bo'layotganini ko'rdim va vaqtimdan ko'ra ko'proq energiyamni oshirish ustida ishlaganimda meni unumdorligim ancha oshishni boshlaganini guvohi bo'ldim. 9-si bu hayotim davomida endi meni tabiatim shunaqa bo'lgan, yoshligimda ozgina kimgadir nimadir ko'rsatishga, umuman o'zi ochuv odamman, nimadir qilayotgan bo'lsam, boshqa qilayotgan bo'lsam, har doim odamlarning orasida bo'lishga, sahnada bo'lishga, kimgadir nimadir tushuntirib berishga, boshqa qilishga menda tabiatan moyillik bor. O'ylayman, bu gendan o'tgan, bizni o'sha adamgilarda ham xuddi shunaqa, oyimgilar ham o'qituvchi bo'lishgan va hokazo bizda mana shunaqa avlod shunaqa bo'lgan va shu jarayonda maqtanishga, menda mana bu narsa bo'ldi, menda mana bu o'xshadi, menda mana bunaqa narsa bo'lyapti, men mana bu narsaga yuribman, mana bu narsani qildim degan menda xohish, etishga xohish, moyillik bo'lardi va kimgadir nimadir narsani isbotlab ko'rsatib qo'yish uchun o'sha ishlarni qilishga harakat qilardim. Va oxirgi vaqtlarda mendagi qarashlar, harakatlar natijasi umuman o'zgardiki, bu nima desa, hamma qilayotgan ishlarimni o'zim uchun qilishni boshladim. Sog'lom bo'lish o'zim uchun, til o'rganish o'zim uchun, yaxshi mashina minish o'zim uchun, yaxshi kiyim kiyish faqat o'zim uchun, sog'lom tishga ega bo'lish faqat o'zim uchun, oilam tinch bo'lishi o'zim uchun, kimgadir ko'rsatish uchun emas, nechtadir farzandim bo'lish, farzandimning tarbiyasi kimgadir maqtanish uchun emas, o'zim uchun degan qarorlarni oldimga qo'yganimdan keyin juda ham yashashim osonlashib ketib qoldi. Kimgadir isbotlashim shart emas, kimgadir ko'rs-ko'z qilishim shart emas. Bu o'zim uchun harakat qilganimda, o'zim uchun ishlaganimda natijalar ham umuman boshqacha bo'lishni boshladi va depressiya ancha kamaydi. Va oltin qoidalarim asosiga yana bitta mana shu faktorni qo'shdimki, kimgadir nimadir isbotlashim shart emas, hammasini o'zim uchun qilaman. 10-si erishmoqchi bo'lgan narsamga munosib bo'lganimda unga erishaman. Ya'ni 1 millionta podpischikim bo'lishini xohlayapmanmi? Qachonki unga munosib bo'lsam erishaman. Munosib bo'lish uchun nimalar qilish kerak? O'rganish kerak, o'qish kerak, o'zim ustimda ishlashim kerak, yaxshilab analiz qilishim kerak va bunga qanaqadir vaqt kerak. Unga tez borish kerak emas, o'sha munosib bo'lishim kerak. YouTube'da 100 mingta podpischik qilish xohlayapmanmi? Bu yerga o'sha ilmini olishim kerak. Mana shu YouTube bozorini o'rganishim kerak, qanaqa podxod qilish kerakligi bo'yicha bu yerda tajribamni oshirishim kerak. Munosib bo'lganimda unga erishaman.
Etilu Gelentvagi mashinasini minishni xohlayapmanmi? Uni o'g'irlik qila olishim kerak emas. Unga yemasdan ichmasdan pul yig'ishim kerak emas. Uni yana shunga o'xshagan narsalar bilan erishishim kerak emas. Qanaqadir kreditga olib yoki boshqa qilib unga munosib bo'lishim kerak. Har tomonlama, psixologik tomondan ham uni olgandan keyin minish, eplash bor, uni qatinidir qirish bor, uni o'sha nima deydi, обеспеченияsi bor, uni o'sha ta'miri bor bo'lishi mumkin, benzini, moyi hammasi tekin emas. Unda yurishi o'ziga yarasha vesi bor. U bilan qayergadir borganingizdan keyin parkovkaga 5 ming berayotgan bo'lsangiz, unda уже 50 ming berishingiz kerak. Qo'pol qilayotganda, qachonki men o'sha mashinani minishga munosib bo'laman, daromadim tomonlama, dunyo qarashim tomonlama, umuman har tomonlama munosib bo'lganimda o'sha mashina menga o'zi keladi. Ya'ni olish imkoniyati o'zi avtomatik paydo bo'lishni boshlaydi va xuddi shu narsani oldimga qo'yishni o'zim uchun qoida qilib olganim, nimadir narsaga aylanma yo'llar bilan tez borishdan ko'ra, unga qanaqa qilib munosib bo'lish haqida o'ylasham menga umuman boshqacha ko'z bilan qarashga yordam berdi. Keyingi o'ntali bu karyeraga aloqador bo'ladi. Birinchisi, qiyin yo'l har doim foydali bo'ladi. Chunki u joyda raqobat kam. Bizni nimadir ish bilan zanimatsiya qotganimizda ko'pincha oldimizda 2 xil, 3 xil yo'l bo'ladi va qaysi biridir oson, ikkinchisi oson bilan qiyin o'rtasida, uchinchisi qiyin bo'ladi. Va mana shu joyda juda ko'p odamlar har doim oson yo'lni tanlashga harakat qiladi. Eng oddiysi Instagramda подписчик yig'ish. Eng oson yo'li nakrutka yoki giveawayga qo'shilib turib obunachi yig'ish, to'g'rimi? Eng osoni, lekin eng samarasizi mana shu. U obunachilar faqat sizga zarar olib kelishi mumkinki, umuman deyarli foydasi yo'q, ayniqsa bugungi kunda. O'rtacharoq yo'li nimada? O'sha kimdandir nimadir kopiya qilasiz yoki o'zingizni miyangizni ishlatmaysiz, qanaqadir prikollar qilib chiqasiz yoki o'sha faqat trendiy videolar olib chiqasiz. Yana shunga o'xshagan qanaqadir qing'ir qiyshuvroq, lekin ozgina mehnat qiladigan yo'llari bor. Bu o'rtancha yo'l. Buni natijasi boyagi nakrutkadan, o'sha giveawaylardan yaxshiroq bo'lishi mumkin, lekin bu ham zo'r degani emas va bunaqa yo'l bilan kontent qilib obunachi yig'ayotgan odamlarning ham soni juda ham ko'p va eng qiyin yo'li tabiiy, organik yo'l bilan obunachi yig'ish, sifatli kontent chiqarish, odamlarga foydali ma'lumotlar berish, o'zingizni mutaxassisligingiz, sohangiz bo'yicha o'rganganlaringiz, necha yillar davomida o'rganganlaringiz shunchaki ochib berish, kartalarni ochish, etib berish va hokazo. Bu yoqda o'sha kontent qilishga vaqt kerak, оборудование kerak, energiya kerak va yillar davomida bu narsa bilan zanimatsiya qilish kerak. Qanaqadir kolleksiyadagi odamlarni yig'ish uchun va bu boygilarga qaraganda ancha qiyin va qimmat, lekin buni natijasi boyagi ikkita bilan solishtirib bo'lmaydigan darajada katta bo'ladi va hayotimizda qilishimiz mumkin bo'lgan har qanaqa ishda xuddi shunaqa kategoriyalar bo'ladi. Oson yo'l bilan borish, o'rtacha va qiyin yo'l bilan boradigan holatlari bo'ladi va o'sha momentda ko'proq bizni boradigan yo'l qiyin yo'l bilan boriladigan natija bo'ladigan bo'lsa, o'shani tanlashni o'zim oldimga qo'yganman, garchi u qiyin bo'lsa ham. Chunki lekin u joyda raqobat kam bo'ladi va mevasi yaxshi bo'ladi. Ikkinchisi, qimmat sotish uchun o'zimizni ham shu hayotda his qilib ko'rishimiz kerak. Ya'ni ko'pchilik endi bizdan so'raydi, gaplashamiz mana shu sohadagi hamkasblar bilan fikr almashib qolamiz va mana shunga o'xshagan suhbatlar ochilib qoladi. Har xil podkastlarda, tadbirlarda, darslarda qanaqa qimmatroq sotsam bo'laman? Uslugamni mana shu shaxsiy brend rivojlantirib berish bo'yicha uslugamni $500 yoki $1000 sotyapman. Qanaqa qilib buni 3000 ga, 5000 ga, undan ko'prog'iga men oshirsam bo'ladi degan narsani aytishadi. Va shu jarayondagi men tushunib yetgan eng katta asos shuki, birinchi o'rinda o'sha bizni xohlayotgan, erishmoqchi bo'lgan, olmoqchi bo'lgan pullarimizni bizni miyamizga kirgizib olishimiz kerak va o'sha pul dostupniy degan programmani bizni miyamizga o'rnatib olishimiz kerak. Bizni qilayotgan ishimiz mana shu pulga munosib degan narsani o'zimizni miyamizga o'rnatib olishimiz kerak va bu jarayonda o'rnatish uchun nima talab qilinadi? Bizni $500 ga usluga sotayotganimizda o'zimizning oylik daromadimiz $1000 gacha va bizni o'zimizga hech narsani ravo ko'rmasdan, nimadir mahsulot xizmatlarni qimmat deb hisoblab, o'zimiz sotayotgan, taklif qilmoqchi bo'lgan 2000, 3000, 5000 li uslugani bizni o'zimiz miyamizda qimmat, buni kimga beraman, qanaqa qilib buni sotaman, bunga arzimaydi degan ustunovka bilan yashirganmiz, uni biz sota olmaymiz. Qachonki bizani lifestyleimiz yaxshilanadi,
biz o'zimizga ko'proq narsani yuqorida sanab o'tganlarimizdek ravo ko'rishni boshlaymiz. O'sha 5000 ga bizani uslugimizni qabul qilishi mumkin bo'lgan odamlar darajasiga turmush tarzimiz, bizani dunyoqarashimiz, qilayotgan ishlarimiz, lifestyleimiz chiqar ekan, ya'ni bizani yashashimiz o'shanga chiqar ekan, biz o'sha pullarni qabul qilishni boshlaymiz. Miyamiz o'shanaqa pullarni oddiy qabul qilishni boshlaydi va kimgadir taklif qilayotganda qo'rqmasdan bu narsani oddiy uslubda, oddiy holda taklif qila olishi mumkin va bu qimmat sotishni asosi hisoblanadi. Bizni o'zimiz taklif qilayotgan summaga ishonmasdan turib kimgadir qimmatroq sotishimiz bu juda ham qiyin va deyarli imkonsiz narsa deb o'ylayman. Shuning uchun o'zim chekimni oshirmoqchi bo'lsam, iloji boricha daromadimni keyingi darajaga ko'tarishga harakat qilib, sekin astalik bilan bosqichma-bosqich bu narsani yaxshilashga harakat qilib, keyin o'sha o'zim uslugamdagi, xizmatimdagi takliflarimni o'sha boshqa qiymatga, boshqa narxlarga ko'tarilganini o'zim guvohi bo'lganman. Keyingisi qisqa muddatli maqsad bilan yashagan odamga har doim yangi motivatsiya kerak bo'ladi. Mana shu oxirgi safarimda boya aytdim, o'sha akalar bilan birga bo'ldim 10 kun davomida. Ko'p miyamni ochishdi, ko'p narsalarni tushuntirib berishdi va Muhammad Sodiq aka, Kingsman do'konini egasi o'zlarini uzoq yillik maqsadlari haqida aytib berdilar. Brendlarini qanaqa tasavvur qilyaptilar, 70 yoshga kirganlarida nima ishlarni qilgan bo'lish xohlashlari haqida aytib berdilar. Ertaga bizneslarini farzandlari qanaqa davom ettirib ketishini va Kingsman deganda odamlar nimani tasavvur qilishini tushuntirib berdilar. Va bugungi qilayotgan jamiki harakatlari o'shani asosida ekanligini, topayotgan pullari, qilayotgan ishlari, etilu marketing bilan shug'ullanishlari, do'konlarni ko'paytirishlari, bolalarni o'qitishlari, jamoani kengaytirishlari, farzandlariga tarbiya berishlari hammasi o'shani ustida ketayotganligi va uni qanaqa qilib amalga oshirayotganlari, nima ketma-ketlikda o'sha ishlarni qilayotganlarini menga tushuntirib berdilar-ki va menga aytdilar, "Sani 10 yildan keyingi planing qanaqa? Sani 15 yildan keyin odamlar kim deb tasavvur qilishini xohlaysan, kim deb eslashini, kim deb murojaat qilishini xohlaysan" degan savol berganlarida men o'ylanib qoldim. Mani qanaqa odam deb tasavvur qilishlarini, meni kim deb eslashlarini, menga kim deb murojaat qilishlarini xohlagan bo'lardim. Tipi bu yilgi qilayotgan ishim aniq, bu yilgi maqsadlarim tayyor, lekin 10 yildan keyin meni boradigan joyim qat. Shunchaki ko'r-ko'rona o'sha yo'limni ko'rmasdan faqat qisqa muddatdagi harakat bilan yuraveraman. Bu yil boshqa maqsad qo'yaman, keyingi yil boshqa, undan keyin boshqa narsaga qarab yuramanmi? Yoki uzoq muddatda meni borishim kerak bo'lgan yo'lim aniqmi? Nima qilishim kerak degan narsani o'ylashim haqida tushuntirib berdilar va o'sha joyda ancha o'ylab, o'zim uchun mulohazalar qilib, ular bilan maslahatlar qilib, 10 yillik, 15 yillik maqsadlarim meni aytaylik, o'sha 40 yoshga, 45 yoshga kirganimda odamlar qanaqa tasavvur qilishini, kimga murojaat qilishini va o'sha vaqtda men nima ish qilayotgan bo'lishim kerakligini vizual hozirda o'zimni miyamga tasavvur qilib oldim va bugungi kundagi hamma qilishim kerak bo'lgan ishlar, bugungi mana shu videoni olishim ham o'sha maqsadim asosida qadama-qadam amalga oshirib ketaveradi va xuddi shu narsani asos qilib olish juda katta oldinga harakat qilish uchun yordam beradigan instrument sifatida ishlashini guvohi bo'ldim. Keyingi masala xuddi shu bilan bog'liq rivojlanish komfort zonasi tugagan joydan boshlanadi. Ya'ni bizni zo'r gap bor. Obedgacha uxlab, obeddagi reels tomosha qilib o'tirib, kino ko'rib o'tirib, o'yin o'ynab o'tirib, yana bir narsa qilib, qaysidir katta dastsiyanaga chiqolmaymiz. Qachonki rivojlanamiz, aytaylik, tanamiz, sog'lig'imiz rivojlanadi. Qachonki divandan turib borib sport bilan shug'ullanishni boshlaganimizda, shu yugurish bo'ladimi, boks bo'ladimi, aytaylik, tosh ko'tarish bo'ladimi, qachonki badanimiz o'zgaradi, sog'lig'imiz yaxshilanadi, o'sha divandan, yumshoq joyimizdan, konditsionerli xonamizdan, zo'r ashula eshitib o'tirgan joyimizdan yoki yana shunga o'xshagan qanaqadir o'zimizga, nafsimizga yoqadigan ishlardan chiqqanimizda o'sha bu narsa boshlanadi. Ishimizda qachon rivojlanish boshlanadi, miyani ishlatib, siqilib, mamlatta yangi narsalarni o'rganayotganimizda, o'sha ideyalar qilayotganimizda, strategiyalar qilayotganimizda o'tirib o'yin o'ynamasdan ishlayotganimizda va yana shunga o'xshagan narsa bilan shug'ullanayotganimizda ishimizda o'sish bo'ladi. Qachon yangi odamlar bilan tanishib, bizda imkoniyatlar paydo bo'ladi. Qachonki o'sha o'zimizni to'g'richa xonamizdan har kuni borib kelib yurgan rutinamizdan chiqib, treninglarga borib qatnashganimizda, networkinglar qilganimizda, yangi odamga qo'rqmasdan borib bizni komfort zonamiz, o'zimiz uchun noqulay bo'lgan ish bilan band bo'lib borib, "Aka, yaxshimisiz? Kimsiz siz? Men bunaqa odamman. Keling kontakt almashamiz. Bizda nimadir xizmat bo'lsa, bemalol ayting. Biz sizga mana bu narsada yordam beramiz" degan narsalar boshlangan joyda, ya'ni biz uchun noqulay bo'lgan ish bilan shug'ullanayotganimizda rivojlanish boshlanadi va hozir
hayotimizga bitta qarashimiz kerakki, hozir bizni qanchalik komfort zonadamiz va qanchalik bizni o'zimiz uchun noqulay bo'lgan ish bilan shug'ullanamiz. Faqat u bizga yoqmaydigan ish bo'lishi kerak emas. Bu biz uchun yoqimsiz, asab buzadigan, energiyani sug'urib oladigan ish bo'lishi kerak emas. Yoqimli, bizga o'ziga yarasha kayfiyat beradigan, lekin qanaqadir qismda baribir stress beradigan, qanaqadir qismda baribir bizdan mehnat talab qiladigan ish bo'lganida bizani o'sishimiz paydo bo'ladi. Keyingisi muvaffaqiyatsizlik bo'lib tuyulgan ish aslida keyingi bosqichga chiqish yo'li. Ko'p, juda ko'p hayotimda endi men o'ylagan muvaffaqiyatsizlik bo'ldi deb o'ylagan ishlar bo'lgan. Ya'ni nechtadir biznes yopilishi, qaysidir inson bilan munosabatlarim buzilishi, qaysidir proyekt olinmagani, ya'ni o'sha shaxsiy brendni rivojlantirish bo'yicha proyekt o'sha bilan ishlayman, bizda bilasizlar. O'sha proyekt o'xshamay qolgani yoki yana shunga o'xshagan holat, lekin vaqt o'tganidan keyin qaysidiriga yarim yil, qaysidiriga 1 yil, qaysidiriga 3 yil vaqt o'tgandan keyin tushunganmanki, voy, o'sha paytda mana shu ish yaxshiligi bo'lgan ekan. O'sha paytda mana bu narsa meni hozirgi mana harakatimni qilishimga sababchi bo'lgan ekan. O'sha paytda men bu odam bilan tanisha olmaganim yoki ishlamaganim meni omadim bo'lgan ekan. Chunki u odam mashinik bo'lib chiqdi yoki meni biznesim yopilgani yaxshi bo'lgan ekan. Men hozir men bilan shug'ullanyapman va bunda u joyda topishim mumkin bo'lgan puldan bir necha barobar ko'proq pul topyapman yoki oilaviy holatda mana bu narsa mana shu yerda noto'g'ri bo'lgan ekan yoki o'sha gap bekor bo'ldi yoki mana bu qarorga bekor kelindi deb o'ylagan narsam haqiqatda umuman boshqacha rezultat. Uydagilar ham meni o'zim ham xursand bo'lib o'sha narsani eslaydigan holatlarga sababchi bo'lganini men guvoh bo'ldim va hayotimizda bo'layotgan qaysidir bizni muvaffaqiyatsizlik bo'lib tuyulgan ish, buni shunchaki vaqtga qo'yib berish va harakatda davom etishimizni o'sha ishni keyingi bosqichga chiqish yo'li sifatida bizga ko'rinishiga sababchi bo'lishini tushundim va hozir menda nimadir o'xshamasa va nimadir bo'lmasa unga juda ham qattiq ahamiyat berib depressiyaga tushmasligimga bu juda katta yordam bergan qoidalardan bittasi bo'ladi. Keyingisi qimmat yoki arzon, bu nisbiy tushuncha. Bizni berayotgan qiymatimizga yarasha pul topamiz. Hozirgi hayolida $1000 katta pul. Kim uchundir 2000-3000 dollar bu katta pul. Kim uchundir oyiga $5000 topish bu katta pul. Kim uchundir $10,000 topish katta pul. Kim uchundir 20,000 va kim uchundir oyiga $1,000,000 ishlash ham bu kichkina pul. $1,000,000 ishlaganda ham bu oy kam topdi degan holat bo'ladi va bu nisbiy deyilganligi nimadaki $2,000,000 topgan odam uchun $1,000,000 kam bo'ladi va xuddi shunaqa $1,000,000 topgan odam uchun $1,500,000 ko'p bo'ladi. Biz kimgadir nimadir xizmatni taklif qilar ekanmiz, nimadir narsa sotar ekanmiz, u xizmatimiz yoki mahsulotimizni qimmat yoki arzonligi bu nisbiy tushuncha. Bu yoqda ahamiyatli nuqtasi shundaki, biz nima mahsulot taklif qilyapmiz va u mahsulotni kimga taklif qilyapmiz degan savolni oldinga qo'yish kerak. Boyaga aytganimdek, siz taklif qilayotgan odam, siz to'g'ri odamga taklif qilayotgan bo'lsangiz, u mahsulotingiz sotiladi. Noto'g'ri odamga taklif qilayotgan bo'lsangiz, sotilmaydi. Bu meni daromadimni oshirishdagi ishlatgan eng katta instrumentlarimdan bittasi bo'lgan. Keyingisi menda juda katta o'zgarish bergan yaqin okamlar, ustozim desam ham bo'ladi, mijozimizlar aslida tushuntirib bergan qoida. O'shandan beri meni hayolimda mana shu narsa turadi va o'sha asosga ko'ra ishlayman. Bu nima desangiz, hech qachon B nuqtamizga A nuqtamizdagi harakat bilan borib bo'lmaydi. Nima degani? Men tasavvur qilishimiz uchun $1,000,000 kapitalga chiqmoqchiman. Ya'ni $1,000,000 menda o'sha moliyaviy holatim bo'lishini xohlayapman. Va hozirgi holatim bo'lishi mumkin $100,000. Va men hozirgi yashayotgan hayotim, qilayotgan harakatlarim, bilgan bilimim, tanigan odamlarim bilan $1,000,000 natijamga, ya'ni B nuqtamga bora olmayman. Men B nuqtamga borishim uchun hozirgi qilayotgan ishimdan boshqacha ishlar qilishim kerak. Boshqa odamlar bilan tanishishim kerak, boshqa resurslarni ishga solishim kerak, turmush tarzimni, biladigan bilimimni, qilayotgan ishimni va shunga o'xshagan narsalarni o'zgartirishim kerak. Va o'sha o'zgarishlar natijasida men B nuqtamga erisha olaman. Va xuddi shunaqa narsa va bu yoqdagi asos shuki, biz oylik 10,000 daromadga chiqmoqchimiz. Oylik $1,000 fikrimiz, dunyoqarashimiz, qilayotgan ishimiz bilan bunga borib bo'lmaydi va 10,000 ni xohlayotganmizmi?
buni o'rtasidagi yangi qilinishi kerak bo'lgan, o'rganish kerak bo'lgan ishlarga tayyor bo'lishimizni va komfort zonamizdan chiqishimizga rozi bo'lishimiz kerak va o'sha narsani tushunib olishimiz kerak. Keyingisi, erishmoqchi bo'lgan natijamga o'zim borganimdan ko'ra o'sha joyda turgan odamdan o'rganishim vaqtimni ham, pulimni ham tejab beradi. Hozir aytganimdek, $1 million kapitalga chiqmoqchiman. Va o'sha joyga men borishim uchun qanaqadir yo'l bor. Ishlash, o'qish, yana nimadirlar va hokazo. Va men borganimda xato qilish ehtimolligim juda ham katta. Pulimni yo'qotib qo'yishim, noto'g'ri joyga sarflab qo'yishim va hokazo. Lekin o'sha $1 million kapitalni yig'ib bo'lgan odam bor. Balki bir necha millionlik kapital yig'ib bo'lgan odam bor. Men uchun foydalisi, vaqtimni, pulimni, energiyamni tejab beradigan holat nima bo'ladi? Men mana shu joyda shunchaki o'sha odamni oldiga borib, ustoz deb u odamni tan olib, qanaqa bordingiz, qanaqa keldingiz, nimalar qildingiz bu yerda, nima o'xshadi, nima o'xshamadi, nima sababdan siz hozirgi mana shu joyga yetib keldingiz va menga ham yo'l ko'rsating, mana shu yo'ldan yurishimga degan narsani eshitib, qaytib kelib, u odam chizib bergan yo'ldan yurishim men uchun ancha effektiv bo'lishini tushunib yetdim va har doim shu narsaga amal qilib ishlayapman va men o'ylaganimdan-da yaxshiroq natijasini beryapti va buni oltin qoidalarim asosiga qo'shib qo'yganman. Xuddi shunaqa men endi ko'raman, men dars beraman-ku. Menga yaqin odam bilan hozir ishladim. Juda ko'p odam bizdan kelib o'rganishadi, eshitishadi, boshqa qilishadi. Lekin ikkita odamlarni ko'raman, bizga nima deydi? Na prinsip ish qilishadi. Podpiska bosmaydi, eshitmaydi, yomonlashga harakat qiladi. Bizni odamlarni aldayotganimizni kimdirga isbotlashga harakat qiladi va hokazo. Endi meni ishim to'g'ridan-to'g'ri o'sha obunachilarni ko'paytirish, blog yuritish, sotuvlarni oshirishni o'rgatish bilan bog'liq. Endi o'zing o'sha odamning o'rnida xayolimga endi prosta keladi, balki bu narsa noto'g'ridir. Aytaylik, o'sha odamda 5 mingta, 10 mingta podpischik bor. O'sha odam ham bizga o'xshab hozir menda 750 mingtacha odam bo'lsa, o'sha odam yig'ishni o'rganmoqchi-ku. O'sha odamdagi chiqmoqchi, obunachilarini ko'paytirmoqchi, o'sha sotsial kapitalini oshirmoqchi. Nimaga o'shanaqa qiladi? Nimaga eshitmaydi bizdan? Nimaga men shuncha berayotgan foydali ma'lumotlarimni ignor qilishga harakat qiladi? Nimaga qabul qilgisi kelmaydi? Javobini bilmayman. Men bugungacha juda ko'p o'zim mana shu hozirgi 700 minglik etapga yetib kelguncha podpischiki ko'p bo'lgan odamlarni har bitta og'zidan chiqayotgan gapni mana shunaqa eshitganman. U vayner bo'lsin, u ibratli video olsin, u aytaylik mutaxassisligi bo'yicha qanaqadir kontent qilsin, u tadbirkor odam bo'lsin, farqi yo'q. Men ko'zlarimni mana shundoq qilib eshitaman hozirgacha. O'sha inglizcha, ruscha kontentlarni ko'rayotganda mana shundoq eshitaman. Qanaqa qilyapti, nima qilyapti, nega? Va o'sha narsani ichimgacha olib hayotimda realizatsiya qilishni xohlayman. Menga haligacha esimda o'sha vayon oladigan yigitlar bilan gaplashganimda nima, men har doim so'rashga harakat. Muvaffaqiyatning siri nima? Nimaga odam sizni shuncha odam ko'ryapti? Storiesingizda nimaga 100 mingta odam ko'ryapti? Va mana nimaga bunaqa bo'lyapti? Bu nimaga bunaqa bo'lyapti? Tushuntirib berishadi. Ular xursand bo'lib tushuntirib berishadi, naborat. Men bunaqa qilmayman. Men video qo'yganimdan keyin 4 soat ichida uni umuman redaktoriyat qilmayman. Men storiesimga men 30 sekundgacha bo'lgan video qo'yaman, o'shaning uchun uni prosmotri ko'proq bo'ladi. Reelsimni men bunaqa vaqtda qo'yaman, o'shaning uchun men bunaqa bo'ladi degan narsa. Va men uni u odamga nisbatan g'ayrli yoki boshqa agar kimdandir yomonlikni qidiradigan bo'lsangiz, hammada bor. Xatoni qidiradigan bo'lsangiz, hammada bor. Lekin u odamdan o'sha men bormoqchiman o'sha yo'lga. Men ham storieslarim 100 ming, 200 ming prosmotr bo'lishini, reelslarim har doim qo'yganimda ko'p ko'rilishini xohlayman. Demak, o'sha odamning gapini eshitsam, nimadir u odamdan olsam bo'ladi. Kerak bo'lsa qanaqadir dars o'tadigan odamlar bor. O'zim shu kungacha eng oxirgi sotib olgan darsligimiz $18 ming ga bo'ldi. Mana shu blog yurgizish bo'yicha. Nimaga men o'rganmasligim, eshitmasligim, qabul qilmasligim kerak? O'sha men bormoqchi bo'lgan joyda turibdi-ku o'sha odam. Degan asosni oldimga qo'yaman va xuddi shu narsa menga juda katta yordam beradi. Eshitaman, o'rganaman, har doim o'zimdan ko'ra yoki aytaylik, men bormoqchi bo'lgan joyga borib bo'lgan odam bo'lsa bo'ldi. Men o'sha odamning gapini eshitaman. Va mana shu narsani o'zimning oltin qoidalarim asosiga qo'yib qo'yganman. Endi ozgina ichimdagi gaplarni aytib tashladim. Aytib buyurmaysizlar. Keyingisi, miyamizga ekilgan har bir urug' bir kun o'zini mevasini beradi. Men adashmasam
2 yil, 3 yilcha bo'lib qoldi shekilli. Hamma mana bunaqa Novostnoy kanalidan отписаться qilib tashlaganman. Kunuz bo'ladimi, Daryo, yana nimadir, Qalampir. Bir narsalar bor-ku. Instagramdan отписаться qilib tashlaganman, Telegramdan отписаться qilib tashlaganman. Sababi nimada? Sababi buni ham o'sha bir juda ham men yaxshi ko'rgan ustozim o'rgatganlar. U yoqdan kelayotgan основной xabarlar qora xabarlar. Ya'ni kimdir mashinani avariya qilibdi, nimadir yomon narsa, kimdir so'yib qo'yibdi, kimdir yana nimadir muammo bo'libdi, itagdali. Chunki yomon xabar tez tarqaladi, o'sha narsalarni ular tushunishadi va shunaqa narsa ko'p chiqadi. Va menga o'sha xabar nima keragi bor? Kimdir mashinada avariya qilib qo'ygani, kimdir o'ldirib qo'ygani, tak bo'ladi bunaqa narsalar. Men u degani men hamma narsani bilib o'tirishim shart emas-ku. Va o'shanda tushuntirganlarni o'yladim. Men ishim o'z sotsial set bilan bog'liq. Men har doim aloqada bo'lib turishim kerak. Zamondan orqada qolib ketib qolaman yo'masa degan xayol kelgan edi. Lekin unaqa bo'lmadi. Отписаться qildim, hammasidan uzildim. Hech ham hayotdan orqada qolib ketib qolgan. Naborot, menda bo'sh vaqt ko'paydi, miyam bo'shashni boshladi va negativlar yo'qolishni boshladi. Biz tushunishimiz kerakki, undan oldingi aytgan narsalarim ham shu bilan o'z parallel bog'liq ekan. Eshitayotgan, ko'rayotgan narsamiz ekilgan niholdek. U negativ bo'lsin, xoh pozitiv bo'lsin. Va hozir men sizga tushuntirib berayotgan narsalar ham sizning miyangizga ekilyapti. Bu o'sib chiqadi qachondir. Va bu narsa qanchalik pozitiv narsalar ko'payar ekan, sizni огородingizda tasavvur qiladigan bo'lsa, yashilliklar, ochiqliklar, yaxshi narsalar o'sadi, ko'p narsalar o'sadi. Qachonki bu yoq negativ bilan ko'payadi, negativ nihol ekiladi va bu yoq xuddi shunaqa tikonlar va shunga o'xshagan narsalar bilan kengayadi va sizni hayot sifatingizga, sizni hayotingizda bo'layotgan ishlarga bu to'g'ridan to'g'ri bog'lanishni boshlaydi. O'shaning uchun kerak emas. Umuman yomon ma'lumot kerak emas. Umuman yomonliklarni eshitish kerak emas. Umuman kimdir jalbasi kerak emas bizning miyamizga. Faqat yaxshi o'g'itlarni ekishga harakat qilishimiz kerak va bu возможный. Men shu narsaga harakat qilib yashayapman. Men ko'z tegmasin bo'lyapti. Men yomon odamlardan hammada o'ziga yarasha problema. Men sizga hozir o'zida ham 1 soat kamida nimadir problemalarni aytib berishim mumkin o'zimda bo'layotgan. U hammada bor u narsa. Bu degani hammaga doston qilish va hammani eshitib o'tirish shart degani emas. Shu narsani men sizga aytib qo'ymoqchiman. Keyingisi meni miyamni ochib yorgani, oldimdagi yo'llarni hammasini buzib yorgani bu nimaki? Eng oxirgisi cheklovlar faqat miyamizda. Har kim o'z chegarasi doirasida orzu qiladi va unga erishadi. Ya'ni boya aytganimdek, biz miyamizdagi chegaralarni qanchalik qo'yishimizga qarab turib erishadigan narsalarimiz belgilanadi. Kimdir miyasida hozir 10 mingta подписчик yig'ish wow narsa. Kimdir miyasida 100 mingta подписчик yig'ish chegara doirasida. Kimdir uchun millionta подписчик yig'ish chegara doirasida va возможный degan o'sha tushunchaga kelib bo'lgan va xuddi shunaqa pul bilan ham. Kimdir uchun boya aytganimdek $1000 juda ham katta pul bo'lsa, kimdir uchun 10 ming katta pul emas. Kim uchundir aytaylik 100 ming topsa bo'ladigan pul va o'sha chegaramizni kattalashtirish, o'sha chegaramizni ochish haqida, o'sha chegaralarni olib tashlash haqida o'ylashimiz bizani erishishimiz mumkin bo'lgan natijalarga to'g'ridan to'g'ri olib boradigan yo'llardan bittasi bo'ladi. Meni bloknotim bor. Agar mana shu atrofda bo'lsa hozir ko'rsataman. 1 daqiqa beringlar menga. Mana. Topdim. Bu meni 2020-yildan beri yuritib keladigan bloknotim. Hozir men sizga bu yoqda qo'ygan maqsadlarimni o'qib beraman. Birinchisi aytaylik 2021-yil uchun maqsadlar. 2020-yil oxirida qo'yganman. $30,000 оборот qila olishni boshlayman. Yangi yilda Dubayda kutib olaman. Jeep mashina olaman. Tizimlashtirish bo'yicha mutaxassisga aylanaman. Keyin bu maqsadlarni qo'yganman, amalga oshmagan. 27-yilda yana yangi maqsad. 21-yil 27-sentyabrda yana yangi maqsadlar qo'ygan ekanman. Instagramda 1 million obunachi bo'lishini xohlayman. Prado 300 mashinam bo'lishini xohlayman. Go'zal oilam, bir-biridan shirin farzandlarim bo'lishini xohlayman. Va hokazo. 2022-yilda maqsadlarim.
yana ko'chgan. Instagramda 1 million obunachi bo'lishini xohlayman 22-yilda yana ko'chgan. Uylanish 2022-yilda yozgan ekanman. Ingliz tilini o'rganish, Mediatek IT School'ni filiallar sonini 3 ta qilish. 2023-yil yana maqsadlarga o'zgargan, qo'yilgan. 8-martgacha 2 ta telefon, 15-aprelgacha xotinim bilan sayohat qilish, Nigina esse olishiga yordamlashish, keyin $60,000 оборотga chiqish, Prado olish, yana bu yoqqa ko'chibdi. Uy olish va yiliga 300 ta video olish degan maqsad qo'ygan ekanman. Mana shu 300 ta video olishim 2023-yil bo'lmagan. Prado mashina ham 2023-yil bo'lmagan, lekin undan keyingi yillarda bu narsa bo'lyapti va meni chegaralarim mana shu etapda bir-biri bilan uje o'zgaryapti. Aytaylik, 2024-yil komanda bilan sayohat qilish, adamga mashina olib berish, menimcha 2024-yilda bo'ldi. BMW olish, uy olish, ofis olish, o'zimga gamerski xona qilish. Mana shu hozir sizlar ko'rayotgan xonalarni qachondir men maqsad qilib oldimga orzu qilib yozganman va mana shu narsalar meni hayotimda bo'lishini xohlaganman. 85 kilogramm nakachniy formada bo'lish. Voy onasini emsin, nima men 85 dan ozolmayapman desam. O'sha payt bu narsani men yozib qo'ygan ekanman. Hop, 2025-yil mana o'sha chegaralar o'zgaryapti. $1 million kapitalga chiqish, oylik $100,000 оборотga chiqish, shahar markazidan ko'p qavatli binoni yuqori qavatidan ofis sotib olish, $60,000 ga mijoz olish, Instagramda 500,000 obunachi yig'ish, Telegramda 50,000 obunachi yig'ish, YouTube'da 100,000 obunachi yig'ish degan narsani 2025-yil yozgan ekanman. 26 ga o'tdik uje. Obuna bo'lib qo'yinglar, YouTube'imni agar birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz. Va shunga o'xshab ketyapti va bu yoqdagi narsani men bekorga mana shu bloknotimga doim yig'ib ketishga harakat qilmayman. Men ko'rganimda men uchun voy o'sha payt shunaqa narsani, shunaqa kichkina narsani xohlagan ekanman deb o'zimni убеждениялаrimni o'zgartirish uchun va hayotimda paydo bo'lib kelayotgan narsalarga qarab va motivatsiya olib kattaroq, yangiroq maqsadlar qo'yishga tomon yurish haqida o'ylashim uchun menga juda katta kuch beradigan instrument sifatida bu o'zimga kichkina instrument sifatida ishlaydi va shu narsa uchun men bu bloknotimni yuritaman va aytmoqchi bo'lgan narsam shuki, bizni oldimizga qo'yayotgan maqsadlarimiz, xohlayotgan narsalarimiz, u tomon yurayotgan yo'llarimizni bizani erishishimizga olib boradigan, bizani miyamizdagi chegaralarni buzishga yordam beradigan, xohishlarimizni o'zgartiradigan bitta instrument sifatida ishlaydi va bu narsani men o'zimning hayotimda ko'rib, kuzatib, amal qilib kelayotganimni sizlarga aytib bermoqchiman. Ma'lumotlar foydali bo'lgan bo'lsa, nima qilamiz? Videoga like bosib qo'yamiz va hozirgi aytilgan insightlardan orasidan eng yoqqani qaysi biri bo'ldi? Kommentariyada yozib qoldirishingizni so'ragan bo'lardim. Eng zo'r insight qaysi bo'ldi agar insightlar yoqqan bo'lsa? O'zingizda boshqa yana qo'shimchalar bo'lsa, ularni ham yozib qo'ying, yana fikr almashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Kamina Asror Iskandarov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga rahmat.